Deme, akala, Tojikistonli misiz, Qirg'izistonli misiz, yo Turkmaniston mi, yo sen Qozog'istonda yashaysizmi? Aloqaga chiqsalaring, mana sezonli ish. Bu sezon o'zasi o'lmaydi. Yozgichaga buni taklab turib, quritib, taxlab qo'ysiz, ya'ni chiroyli qilib upakovka qilib qo'ysiz, qishda sezonni bittada sotib olasiz. Bir oy ichida sotib olasiz. E, yana bitta bor, yozda bepul yerishadi. E? Hokani. Assalomu alaykum akalar. Katta bo'lishingizdan qat'iy nazar bor-u. Biznes katta kichigi bo'lmaydi. Kichkinasi ham biznes, kattasi ham biznes. Asosiysi soqani qilishni bilishingiz kerak. Akalar, rosa sezoni kelgan briket biznesi. Mana bitta chiqarib ko'rsatib beraylik. Birinchi bo'lib boshlang. Boshlaymiz. Boshlang, bitta chiqarib beraylik. Xo'p, uzasa gapirmay turaveraylik xullas. Mana qo'limizni kir qilsa ham sizlar uchun mana uzog'i 10 sekundda chiqdi. Mayli 15 sekunddir. Dangasalik yalqov bo'lsa 20 sekunddir xullas. 20 sekundda pul topishdi yo'li. Yo bo'lsa 10 sekundda. Bu nimaga? Hozir baribir gazi borlardigan gazi o'chib qolyapti. Sezon keldi. Briket biznesi. Necha soat yonadi? 1 soatdan 3 soatgacha yonadi. 1 soatdan 3 soatgacha yonar ekan. Zo'r, qulay, eng ayniqsa xokadan. Eng arzon bepul joydan. Ko'mir olib yurmaysiz, diqqat qilmaysiz, axlatini shipir berdingiz, mana shuni ishlab chiqarib, xolasiz sotasiz, xolasiz uyingizga qo'yib olsangiz, zo'r yonadi, qulay bo'ladi. To'liq obzorni qilib beramiz. Nimasini obzorni? O'zicha shu turishda nimani obzor qilish kerak endi? Boshlayverdik bo'lmasam. Necha pul? Bo'lyapti. Hozir birinchi narxdan boshlaylik. Hozirgi kunda aka stanoviy narx 4,5 million so'm bo'lyapti. 4,5 million so'm bo'lyapti bu. Xo'p, endi uzr so'raymiz. Xo'p, 4,5 million so'm. U qanaqa dastavkasi bormi? O'zbekiston bo'yicha dastavka. Chegaragacha. Xo'p. Shahrigacha-da endi. Xo'p, bir kunda nechta chiqarsa bo'ladi? Bir kunda 1100 ta chiqarsa bo'ladi. 1 tonna chiqaradi. 1 tonna degani bu 1100 ta degani. 1 tonna ha, 1100 ta chiqadi. Og'irligi 900 gina. Xo'p, bir donasi necha pul tushadi hozir? Mashina necha pulga to'g'ri keldi? Hozir aka qani. Xo'p, men sizga 0 dan tushuntirib bersam. Xo'p, xoka olasiz birinchi o'rinda. Xokani tonnasi 500 millionlari. Aha. Kilosi 500 so'm. Bir tonnadan 1100 ta chiqadi. O'tgan yilgi narxi bu ko'mir birikitimiz 1000 so'm sotilgan. 1000 so'm. Bu degani 1000 so'm sotilsa 1,100 millionlari bir kunda. Ana endi 1,100 million bo'lsa 500 ming ayirsiz, 600 ming qoladi. 600 mingdan 100 so'm, 200 so'm ishchiga berasiz, o'z ishchi ishlatsiz. Xolasiz o'z ishchi. Ha, olasiz o'z ishchi. O'z ishlatsiz, 400 ming so'm kuniga daromad qilsangiz bo'ladi. Mana bir dona apparatdan, demak, 400 ming so'm foyda qilsa bo'ladi. Ha. Buni qancha sotaman degan savolchi? Qancha sotaman degan savol? Qani sotadi? Hamma oladi. Gazi bor ham o'chib qolyapti. O'chib qolyapti. I keyin aytaman, istanib olgandan keyin qanaqa upakovka qilib sotishni ham hammayog'ini tushuntiradi. Ha, u ya'ni sotish biznesini ham sizlar tushuntirib berasiz. Tushuntirib beramiz. Xo'p, bu dastavkasi bor, garantiyasi bor. Garantiyasi nimaga beriladi? Garantiya aka tepib yurib ishlatavoraman. Tepib ishlatsangiz ishtim olmaydi. 1 yil garantiya beradi. 1 yil garantiya beradi. Demak, sinib qolishi, buzilib qolishi, chokkadan chiqib ketishligi narsalar bo'lmaydi. Ha, demak 1 yil garantiyasi bilan, keyin buni pul bersa, pul qanaqa bo'ladi? Pul o'tkazish yo'li, naqd pul qanaqa? Kartaga tashlashadi, plastik karta. Necha kunda? Tayyorlab berishimiz 3 kundan 1 haftagacha. Ha, demak siroga pul tashlagandan keyin, keyin o'tirib yozamiz biz, bu kunga tayyor bo'ladi, nash kunga. 3 kundan 1 hafta uzoq, 10 kun, mayli, aqlaba, sovuq kunida endi to'g'ri tushunamiz. Sezonu. Ha, sezonda to'g'ri zakaz ko'p, o'shani hisobiga, demak, 1 kunda, 3 kundan 10 kunga ichida tayyor bo'ladi. Bo'ladi aka. Xo'p, dastavkamiz bor. Bor. Endi Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiya, Turkiya, qolgan shaharlarga kelishilgan holat bo'ladi. Dastavkasi. Dastavkasi. Anaqa ham bormi o'zi? Bor aka. Ha, demak, akalar, Tojikistonlimisiz, Qirg'izistonlimisiz, yo Turkmanistonmi, yo sen Qozog'istonda yashaysizmi? Aloqaga chiqsalaring, mana sezonli ish. Bu sezon o'zasi o'lmaydi. Yozgichaga buni taklab turib, quritib, taxlab qo'ysangiz, ya'ni chiroyli qilib upakovka qilib qo'ysangiz, qishda sezonni bittada sotib olasiz. Bir oy ichida sotib olasiz. E, yana bitta bor, yozda bepul yerishadi. E? Xokani.
Nimaga? Yozda bu Vashi orzon bo'lsa mahalladan olsangiz 1 tonnadan 1 tonna mahalladan berishadi. Cho'mi? Bersa 50 foiz hokka chiqadi. Menga kerak emas, olib ketdi. Demak, o'shalarni yig'ishtirib olsangiz bo'lar. Yig'ishtirib olsangiz. Yo'q, joydan pul qilsalar ham bo'lar ekan-da, biz yana maqtab yuribmiz. Bu muncha topasan, muncha topasan. Bu yana oddiy matematika. Maqtab olmay demanglar, bu haqiqat. Odamlar foyda qilyapti. Biz bitta kommentariyalar o'qib qolyapti. Salla maqtaysan, tudasida voy, unaqa emas. Foyda qilayotgani uchun, hisob chiqayotgani uchun biz bu videoda olib chiqamiz. Sizlarga manfaatli bo'lsin, effekt bo'lsin, sizlar foyda qilinglar, uyda yotavermanglar, so'qatib degan maqsadda video qilib berdik. Albatta, yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'yasizlar, pastda kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsalaring ham biz xursand bo'lamiz. Bizda yangilar podpisatsiya tugmachasini ham bosib qo'yishdan chiqmasini do'stlaringizga podlistsiya qilinglar, boshqa kanallarga podlistsiya qilsalaring biz xursand bo'lamiz. Yaqinda ozgina qoldi, 100 mingta bo'lamiz. Podpisatsiya tugmachasini ham bosib qo'yinglar. Ketdik bo'lmasa.